700 yoshga qarshi olgan bu bobo-yong'oq hali hanuzgacha meva beradi. Shoshana 28 metr balandlikdan tushdi. Suvning tarkibidagi kalsiy miqdori ko'p bo'lganligi uchun shirin ta'm beradi. Hududimizda daraxt turlaridan ikkitasi avaylab ajraladi. Bu birinchisi bobo yong'oq bo'lsa, ikkinchisi ming yoshli archa hisoblanadi. Qo'rxona bo'lgani uchun shu archa shunaqa masalada saqlanib qoldi. Shu tog'da o'sadigan archani tabiiy holda boricha asrab, avaylab kelajak avlodga yetkazish. Qo'rxonaning asosiy maqsadi shu.